Assalomu alaykum, Islom Ustoz kanali a'zolari, hurmatli aka-ukalar. Bugun xudo xolasa juda ham fayzli xonadonimizga navisimizni ustunovka qildik. Navisimizga bitta baho berib qo'yaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, kimdir navis qildirmoqchi bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Xo'p, bu navisimiz eniga 8 metr, 8 metrga 8,5 metr bo'ldi. 1 kvadrat metri 400 ming so'mdan Lexanli varianti o'rnashtirib berdik. Juda ham chiroyli chiqdi xudo xolasa. Pastki holatlarini ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Tom holatlarini ham bitta ko'rsatib qo'ydim-da. Juda ko'pchilikka qiziq, tepasi qanaqangi qotiriladi, sifat qanday chiqadi, tomni holati deb choklarni hamma yo'g'ini qo'yib mana. Juda ham ideal holatda qilib, choklarni polniy o'rnashtirib, yog'ingarchilikda suv bir tomchi ham o'tmaydigan qilib tayyorlab berdik. Pastki holatni ham ko'rsatib o'tamiz bir qator.